bir kuni aytdimku usta yo dada yo ona yo amaki yo tog'a aytadi ey bolam qadamingni o'ylab bos deydiyu buni bizga olloh aytib bo'lgan ey banda qadamingni o'ylab bos bu nima degani faqat qadam haqida emas hayotingdagi hamma ishingni o'ylab qil maishatparast bir haftada to'rtta joyda osh yeyayotgan manga desa yetmish besh marta osh yeyeysizmi bir kuni shu haqida maviza qilib internetga qo'ygan ekanmiz bitta o'n yetti yashar deb yozibdi ha nima endi sizni deb osh ham yemaylikmi deb yozib yozibuboibdi uka u osh yeyishingni qo'y san undan boshqasini ham qilver biz bu gapni odamlarga gapirganmiz hayvonlarga gapirmaganmiz bu gapimiz odamlarga tegishli nimaga hayvonlar только yeyish uchun yashaydi to'g'rimi buni maqsadi только yemish bo'ladi odamlarchi yashash uchun yeb qo'yadi to'g'rimi biz buni odamlarga gapirganmiz piching qilib yozib qo'yib ro'paramga kelib ayt shu gapni qoraga tushunad siz nima biz ham osh yemaylikmi degin man aytaman ichingdagi yittiq maykakni o'rniga butun mayka olib kiy uka osh yeyishni o'rniga yo dadangga bir narsa olib ber deyman keyin